Ular asosan kızını okuv binosi atrofida qo'riqlab yurishibdi. Qiz esa faqat o'qishga borib kelyapti xolos. Bars bilan boshqa biror joyda uchrashgani yo'q. Dedi Usal va Batkaga quvlik bilan nazar tashladi. Qizning o'zi nechiga tortadi? Batka o'zini og'irlikka solmoqchi bo'ldi-da, lab lonji yalpayib ketaverdi. 10 ballikda 10 ga. Lekin ketvorgan qiz ekan o'zi ham. To'g'ri, biroz yosh, lekin shu ketishi bo'lsa, biror 2, 3 yilda kuydirmajonning o'zi bo'ladi-da. Xo, og'izlarining tanobi qochib qoldimi? Shu gaplaringdan endi nimani tasavvur qilishim kerak, tuxumbosh? Batka Usalning shamasini zumda tushundi. Iljaygancha cho'ntagidan telefonini chiqarib, suratlar galereyasiga kirdi. U yerdan kerakli faylni topib Usalga tutdi. Pashalsta. Usal Batka ko'rsatgan rasmga qaradi. Keyin barmog'i bilan surib ikkinchisiga, so'ng uchinchisiga. Batka Usalga tikila turib, qiz uni o'ziga tobora mahliyo qilib borayotganligini ko'zlaridan o'qib turardi. Usalning azaldan qizlarga suyagi yo'q edi. Shu vaqtgacha o'z tili bilan qizlarni kitob deb ataydigan bo'lsa, ozmunchasini o'qib tashlab, allaqachon namunali kitobxonga aylanib bo'lgan edi. U qizlarga zumda oshiq bo'lar va ularni qo'lga kiritgach, xuddi o'shandek jo'shqinlik bilan pufsasiqqa chiqarar edi. Hayotning bor ma'nosini boyvachchaning suyuklisi bo'lishda deb bilgan o'yimtillalar esa Usalning beoqibatligidan sochlarini yulishganda bormi edi. Kal qizlarning soni ancha ro'yxatni davom ettirishi aniq edi. Ammo har doim ham saralar ichida saralar bo'lgan. Bundaylarning eng birinchisi albatta Usalning qonuniy ayoli Bonu edi. U eriga 2 o'g'il tug'ib berib, o'z mavqeini toshdek mustahkamlab olgan edi. Bonu Usalning onasi, ya'ni qaynonasi bilan erining asosiy uyida yashar edi. Bundan tashqari Usalning bir-biridan suyukli, yana 2 yosh xotini bor edi. Ulardan biri shaharning qoq markazidagi zamonaviy qurilgan ko'p qavatli uyda yashasa, ikkinchisiga shahardan tashqarisida ko'rkam villa taqdim etilgan edi. Usal ko'pincha o'zini mashhur turk seriali qahramoni kabi Sulton Sulaymon deb atab, xotinlari o'rtasida talash bo'layotgandek zavqlanib qo'yardi. Tavba, dunyoning ishlari juda ajoyibdi. Ba'zi ko'ngillar borki, ularga faqat bitta muhabbat sig'adi. Bunday ko'ngillar umri davomida faqat o'sha muhabbat, faqat o'sha sevgilisini tan olib yashaydi. Hayot taqozosi bilan ko'ngil berganidan bemavrid, bevaqt ajrab qolsa ham boshqa hech bir kimsa uchun muhabbat eshiklarini qayta ochmaydi. Ba'zilar esa umri davomida bir emas, bir necha marotaba sevishi mumkin. Toki hayotining mazmuni bo'lgan asl yorini uchratmaguncha. Usal esa yuqoridagi toifalarga kirmas edi. Uning sevgisi o'z ta'biri bilan aytganda bezrazmer edi. Ko'ngli shunchalik mehmondo'st ediki, ayol zoti borki, Batka aytganidek pajalista edi. Bunda faqat bir shart bor edi. U ham bo'lsa o'sha ayollarning go'zal bo'lishligi edi. Usal bir zumda sevib qoldi. Har doimgidek. U har doimgidek tez sevib qoldi-yu, ammo yuragi bu safar boshqacha g'alayon qila boshladi. Uning lahzalik sevgisida qizg'anchiqlik hissi kuchayib ketgan edi. Sababi, bu safar o'rtada bars bor edi. Usal dastlab buni anglamagan edi. Anglagani shu bo'ldiki, qiz haqiqatda maftunkor edi. Qoradan da qora sochlari, oppoq yuzini yanada tiniqlashtirib ko'rsatayotgan, terilgandek qayrilma qoshlar, oxuniki misol xumor ko'zlar, atirgul g'unchasini eslatuvchi cho'g' lablar. Ayniqsa, chap labi ustida bir husniga 10 husn qo'shib qo'ngan xola. Ularning bari Usalning boshini zumda aylantirdi qo'ydi. Qizning birgina suratining o'zi villaga oylar davomida munosib ko'rilgan Zarinadan voz kechtira oladigan darajada qudratga ega edi. Batka rasm olishga juda usta ekan.
Bunu Usalning yüzüdeki ifoda aytib durar edi. İsmini nima degan eding? Bu sal avval Batkani masxaralab turgan o'sha Usal emasdi. U ochlikdan sillasi qurigan, oldiga nima uloqtirsa, g'ajishga tayyor turgan chiyaboriga o'xshab qolgandi. Batka tomog'iga tiqilgan hayajonini mushtiga yo'talib chiqarishga harakat qilgan bo'ldi va savolga javob berishga shoshildi. Afroza. Afroza. Usal qiz va Barsga hukm bitish payiga tushgan edi. Shu payt xonaning eshigi taqqilladi. Da, dedi Usal xayollari bo'linganidan zarda qilgancha. Be, kirsam mumkinmi? Tashqaridan knyazning ovozi eshitildi. Usalning yigitlari ichida knyazga yetadigan tartiblisi yo'q edi. Aslida mol egasiga o'xshaydi degan maqol uvol ketmasin debmi? Usal atrofiga o'ziga o'xshash hovliqmalarni to'plagan edi. Ammo knyaz butunlay boshqa olam edi. Uni tavsiya qilgan sinfdoshi Usal uchun naqadar bebaho xazinani ro'para qilganini o'zi ham bilmagan bo'lsa kerak. Narimon, shu okani xizmatingga olsang-chi, men u bilan yarim yil birga ishladim. Yomonam ishonchga kirdi lekin. Agar chetga ketmaganimda o'zimdan sira ajratmagan bo'lardim. Degan edi o'shanda Mirsobit. Usal Mirsobitdan knyazning bir vaqtlar birovning aybini bo'yniga olib qamalib ketganini eshitdi. Nima uchun bunchalik sadoqat? Deb hayron bo'lgandi. Knyaz va yaqin do'sti bankda ishlashgan ekan. Bir kuni bankda taftish bo'libdi-yu, puldan ancha kamomat chiqibdi. Hujjatlarga esa knyaz va do'sti imzo chekkan bo'lgan. Knyaz do'stiga savol nazari bilan qaraganda, do'sti o'zini uning oyoqlari ostiga tashlabdi. Shunga majbur bo'ldim. Bilasan, otam saratonga chalingan edi. Shuncha pulni sarfladim, ammo o'limga bas kela olmadim. Endi esa onam mening dardimni ko'tara olmasligi aniq. Knyaz uning ko'z yoshlari aniqrog'i ko'zlari ko'r bo'lib qolgan onasiga achinibdi. Va muddatini o'tab qaytgan knyaz do'stidan xabar olay deb uning mahallasiga borganida uning eshigi tagida bip binoyi holda taksidan tushayotgan opoqiga ko'zi tushibdi. Avvaliga uni sog'ayib ketganidan xursand bo'ladi. Ammo bir payt shuurida nimalardir lob etib chaqin chaqadi. U sekin yo'lidan qayriladi. Sal nariga borib ko'zga chalingan mahalla qo'mitasidan evini qilib, shu oila tarixi bilan qiziqadi va eshitganlaridan dahshatga tushadi. Do'stini otasi hech qanday saratondan emas, balki ichkilikdan zaharlanib olamdan o'tgan ekan. Onasi esa uning ko'zlari qachon ojiz bo'lib qolganligi va qachon tuzalganligidan mahalladagilar xabardor bo'lmagan ekanlar. Anig'i esa, u ayol hech qachon ko'zdan qolmagan ekan. Baloning o'qidek yurtma-yurt kezib savdogarchilik qilar ekan. Knyaz o'shanda bankda kamomada chiqqan pullar qayerga ketganligini isini olgandek bo'ladi. Ammo hisob-kitobni keyinga qoldirib, Turkiyaga ketishga majbur bo'ladi. U yerdagi tanishlari knyazni yaxshigina moyani evaziga restoranga ishga taklif qilishgan edi. Knyaz u yerdan 3 yil deganda qaytadi. Qaytgan zahoti dillashish uchun o'sha do'stini qidirgan. Biroq do'sti avtohalokatga uchrab, allaqachon bu dunyoni tark etgan ekan. Shu bilan mavzu yopilgan. Knyaz Turkiyadagi tanishlarining tavsiyasi orqali Mirsobit bilan yarim yilcha ishladi. Keyin Usalning xizmatiga keldi. Bu yerga kelganiga yil to'lmay, uning o'ng qo'liga aylandi. Buning sababi juda oddiy edi. Knyaz juda salohiyatli edi. Uni ko'pincha Lenin miya deb bekorga atashmas edi. Knyaz Turkiyadan ko'p odatlar bilan qaytgandi. Shulardan bir o'rganish bo'lib qolganligi sababli Usalni shef yoki xo'jayin emas, balki bey deb atashi edi. Bey, kirsam mumkinmi? Kir. Usal knyaz sabr qilib kutib turmaganligidan masala dolzarbligini tushundi. U Batkaga yuzlandi. Rasmlarni mening raqamimga tashla. Keyin o'zingdan o'chir. Batka bu ishni Usalning ko'z o'ngida bajardi
ve onun ruhsatı bilan xonani tark etdi. Eshitaman, dedi osal knyazga yonidan joy ko'rsatib. Nima bo'ldi? Hammasi okeymi? Knyaz xotirjamlikni qo'ldan bermadi. Bey, ularni qo'lga olish oson ish bo'lmadi. Ular kelishishga ko'nmay ancha qarshilik qilishdi. Keyin oxirgi chora sifatida qo'llaniladigan usuldan foydalandik. Xo'sh, sen uzoq yo'ldan qaytguncha uyingdagilar sog'-omon o'tirsin deb ish qilib deb nozik yerga igna sanchdik. Ko'nishdimi? Ko'nmay qayerga borardi? Biz berahim jallod emasmiz-ku. Qilgan xolis xizmatlari evaziga yana mullajiringni betiga qaramay bersak. Nechtasini qo'lga oldilaring shunaqa qilib? Usol ko'zini qisib savol berdi. Hozircha 4tasi biz bilan ishlashga ko'ndi. Ularga yukni berdik. Yo'l-yo'lakay manzilda tashlab o'tadigan bo'lishdi.